Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli vatandoshlar. Next 3 tadan bo'lsin degan opaxonlar telefon qilgan va akaxonlar telefon qilgan. Mana sizlarga e'tiborlarga havola qilyapman. Nikel svetdagi oblisovkalar bilan. Aka, yelli kraskasi yurgani? Aha. Balonlar, ichki xorat, sakadiska. 71 ming yurgan. Signalizatsiyalar o'rtalar, avtomashina mana sizlarga ichki salonlari. Linonim, polok, sinchi xol, barlar. Avtomat korobka, tarpidan ustki qismlari, orqa tomon sidiniya, patologlari joy-joyda hamda eshiklarni ko'ryapsiz. Shipka, ko'tarib sürgüç. Aha. Generalni beramizmi aka? Beramiz. Generalni beramiz. Bu orqa tomonga parda surgan ruchkalari ham mana nikel o'rtoqlar. Ko'rasizlar holatini. Agar Nexus 3 da ham avtoriteti oshyapti, kundan-kunga, oydan-oyga odamlarda qiziqish paydo bo'lyapti ushbu mashinaga. Mashinada nima kamchilik bor aka? Kraskasini tozaladingizmi? Toza. Betno rixtovkachi. Ha? Betno rixtovkalarichi. Yo'q, toza. Temir metan gaz baloni? Zapas balon daje tushmagan, pollari chist o'rtoqlar. Hamda mana orq. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miroxtel 800 rubldan sotyapmiz. Samino semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganda 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein generlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozda, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkidan o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Orqa pechat, oldi pechat. Kraska toza. Qayerdagi mashina? Rishtondan ham juda ko'p obunachilarimiz bor. Kommentariyada yozib qo'yinglar o'rtoqlar. Rishtondan tomosha qilayotgan paratlar. Ha, sizlarga zemlyaklardan mashina kelib qoldi. Motorlarini o'ta ko'rsatib qo'y o'rtoqlar. Buning ham motorlari 1.5 gidravlika, bu tomon ko'rinish akkumulyatorlar, antipress, hidravlik ko'rinishlar, gazlar o'rnatilgan. Ha, sizlarga. Orqa oldi pechat. Mashinaning yili yangi, yurgani ham hech qancha emas. Bor ekan, narxi necha pul deyapmiz buni? Narxi 10 ming deyapti. 10 ming. Bir pechat deyapsiz. Kamini qilib berasiz. Kamini variant yo'llarini bir faqat naqdmi? Mashinaga barter qilsak-chi aka? O'zingizga o'xshagan minaman deb pul to'plab qo'ygan akalar bor aka. Hali molini qo'yini sotib, mashinasini sotib ustiga puli taxt qilganlarga bir arzonroq bersangiz kerak. Endi yurkashaveramiz. Qanaqa bir 93-lar atrofida bitadi mashina? Yo'q, undan mashina buzlab qoldi, undan narxini bermaydi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99lik. Aha. 530. Aha. 0607. Bo'lib oladi. Aka, hali bir oyga o'g'lim Rossiya dedi, 1000 dollar yetmay qolyapti menga. 10-15 kunga qo'yib beraveraman. 1000 dollarini? Ha. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Bank yo'li nima deb qo'y aka? Bank. Bankdan pul bersin. Naqd beraversin, bo'lib oladi. Faqat naqd pulga gaplashamiz o'rtoqlar, 15-20 kunga mayli arkansiz kelishamiz. Sobiq yo'jonim bir Nexia 1 dan kamaytirib o'ryapsiz degan bratlarga 98-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, sakadiskalar bilan ko'rlar. Buferlari qop-qorasidan, kraskasi qanaqa aka? Oldi kirilogda, chap tomonda. Oldi kirilogda, chap tomonda. Almashganmi? Yo'q, o'zi. O'zi. Bo'laveradi. Agar yurganini so'ramay qo'yray, pashti men qatori ekan avtomashina. Ko'ringlar holatini. Generalni berasizmi? O'z generalnida. O'tkazib olish kerakmi? O'tkazib olsam bo'laveradi. Motorlari so'ng stramblyor, usitrlari nima deyapti, hoj aka? Mana choklarni ko'rlarchi. O'zinikimi yo yechilganmi? O'ziniki. Motorda rasot, xadovoy, korobka. Yo'q. Mashinada kamchilik yo'q, xudo xolasa. Mana akalar ko'ringlar, xudo xolasa mashinada kamchilik yo'q. Mashina sizda kraskasi bor ekan. Va balonlari, sakadiskalari, balonlari o'rta holatdagi balonlar ko'rinishi. Qayerdagi mashina? Uch ko'prikdan ham juda ko'p obunachilarimiz bor. Linonim polik, akar sidiniya chexollar, barlar kojinli, tarpidan ustki qismlari, orqa tomon sidiniya, patologlarning ko'rinishi. Hamda avtomashina eshiklari, kojinli afshi ko'tarib tushirgichlari. Va mana pastki qismlarini ham ko'rsatgan ekanlarga. Va ko'pchilik akalarimiz iltimos qiladi, ukajonim shunaqa joylarini ko'rsa deganlarga mana chiqmayapti bunisi o'rtoqlar. Iloji yo'q ko'rsatishdi. Do'stlar, avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish holatlari, ko'ringlarchi. Mana holati. Yaxshi. Chok qismlarining ko'rinishlari chap tomondan, ya'ni kameradan hisoblaganda va bu tomon ko'rinish choklari. Yaxshi. Hop. Qo'llari nukam deganlarga endi qo'llari o'ziga yarashadi. Shunka qilgan, eski shunkalardan ekan, zapas balon, kulishlar, antenatlar yaxshi. Boy aka, o'z minib yurgan mashinami bu? Narxi qancha endi buni? 3.5 deyapmiz. Aha. Variant kelib beramiz.
Ha? Bu variantı bu. Ye, banki bu mu? Banki bu. Neş pulu var bankta? 13 milyon oyga. Ne çoğu oyga? 10 oyga. 18 oyga. 18 oyga 13 milyon. Grafiki bu mu? Grafiki bu. Az maşetten mi? Bir de kursun bulan akin. Hozir akalar sizlarga ko'pchilik kommentariyada aytadi, shunchaki so'rab ketmasdan bitta ko'rsatib qo'yukam deydigan bratlarga. Bankni o'zi to'lab olsa necha pul deyapsiz aka? Kelishamiz. Mana hurmatli vatandoshlar. Bugun to'lasam, mana o'sini to'layman 13 dan buyoq qoladi. Ana bo'lmasa. Akalar, 3-chi mana yanvarin, 4-chi yanvarda bugun to'laysiz ekan, uje 3-chi fevraldan ketdi mana sizlarga holati. Ana, xudo xolasi. Shuni necha pul deyapsiz aka? Oxirida 1 million 47 ming. Daje 100 dollar ham to'lamaysiz ekan oxirida o'rtoq, asha 90 necha dollardan ham. Shuyaram bog'i aytyapmiz. Bankni o'zingiz ochasiz. O'zingiz bo'lsa kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Mash pulda ayiraveramiz. Bo'lavora. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Qachishga? Joningiz tinchmi? Aha. 139. Aha. 4812. 4812. O'rtoqlar Hozir obshi bankda 13 million puli bor ekan, 3,5 ming kam bor deyapti. Bankni o'zimiz olamiz, 3,5 mingdan o'sha 13 million ayir orasizlar, keyin plus minusini o'zlar gaplashib olasizlar. Telefon qilinglar o'rtoqlar. Bozoringiz bersin aka. Hurmatli do'stlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan kraskasi bor demoqda. Qancha? 20%mi? Yo 50%mi? 50% bor. Pusitralmashgan bo'laveradi. Yurgan qancha aka? 334 ming yurgan o'rtoqlar. Mana ko'ryapsizlar holatini, panoramik ko'rinishlari, motorlar ishlab yotibdi. Pusitlar aytib o'tgandek almashgan, shuning uchun kichikasini ko'rsatishni foydasi yo'q va bu tomonni ko'rishga. Hidrolik ekspress motor ishlab turibdi. Hurmatli do'stlar, ovozini bitta eshitasizmi? Hali. Yaxshi. Va aka, motorda rasxod, qadovoy, korobka. Mashina minishga tayyor, xudo xolasi. Bo'laveradi. Balon holatlarini ko'ryapsizlar. Kanti Eco Contact holati 14 balon hamda avtomashinaning ichki saloni. Qayerdagi mashina bo'y aka? Qayerdagi? Generalni beramizmi? Farqi yo'q-a? Bo'laveradi. O'zimning yurgan mashinam. Egalaridan o'rtoqlar, afshibka ko'tarib tushirgich, bakovoy upravleniye, tarpanovskiy qismlar 334 ming yurgan, pechkalar ham ishlaydi. Issiqga tutdi mashinani. Sinchi xol patologlari orqa tomon ko'rinish hamda do'stlar stoyka holatlari. Mana sizlarga avtomashinaning holati stoykalari. Gap yo'q. Bu tomondan ko'rinish stoykalari ham yaxshigina holatda. Xo'p, xudo xolasa pulini keltirib beraman, deyapti. Hamda avtomashin bu tomondan chiqib tushish joylari, sinchi xol, chixol, patologlar, eshiklari, afshibka ko'tarib tushirish holatlari yaxshi. Ancha-muncha shpaklovlar bu tomonda bor ekan. Bo'laveradi. Akalarimiz o'zi minib yurgan egalaridan orqa tomon. Kapron mi balon? Kapron. Choq qismidan ko'rinish holatlari hamda bu tomon ko'rinish choqlar. Gap yo'q. Pollari ukam deganlarga pollari akalar. Ana sizlarga pollari bu tomon ko'rinishi choqlar hamda avtomashin bu tomondan ko'rinishi. Aka, narxi qancha buni? 4,5. 4,5. Aka, 4500 kami bor. 4 ni pastga bitkizib bering naqdga. Yo'q, 50% gacha kraskasi bor deyapsiz, baloni kapron ekan. Boshnog'ani necha pul qildi bozor aka? 4 ga bermadingiz. 4 qilishni bermadingiz. Oz qoldi mahr. Nomeringizni aytib qo'ying. 201-09-64. 90? 91-lik. Variant yo'llari? Yo'q. Mashinani almashtirsak? Yo'q, faqat naqdga. To'rga bermadingiz. Bermadim. Minarmonga berib yuborasiz. Minadigan bo'lsa, aka, beraveramiz. Aka, bozoringiz bersin. Agar 4000 ga mayli ukam deyapti, berib yuboraman deyapti, o'zining egalaridan Qo'qonning mashinasi. Akam, bozoringiz ber. Hurmatli vatandoshlar, Stalnoy Svetda 2009-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Ko'rilar. Kraskasi qanaqa aka buni? Top toza. Petnor Xtovkachi. Hazlashmay aka. 2009 bo'lsa, bu yerdan 1200 dollardan sakraydi aka. Yashang brat. Bratni tanib olar yashdilar. Chiqqan joydan 200 dollardan tashvoratgan puli. Gap yo'q mana bilkalari, Husitro o'ziniki radni, radiatorlari ham yangi, qunaqa teshilib yamalgan joy yo'q. Motorlar holatlarini ko'rinish, akkumulyator, gidrolika, patran yurgan qancha? 230 ming yurgan. Motorda rasxod yo'q. Qadovoy korobkalari chi? Qadovoy korobkalari ham yo'q. Dokumentini qanaqa qilib beramiz? Boy aka? Yaxshi ekan o'rtoq, mashinani ko'rinishi o'zi ko'rinyapti. Hamda balon qismlari, ichki holat, Comfort Max kalpalarining ko'rinishi. Mana sizga aytsa, avtomashinaning ichki salonlari gap yo'q. Endi nima qilamiz? Polik bor, sinchi xol, kojinni bar, tarpidanovskiy qismlari, orqa tomon sizga ko'rinishi, patolog qismlarining holati va tom qismlarini ham ko'rishlar mumkin.
Avtomashinaning salonlari luks, ko'tarib chiqishlar, afishkalari ham jab bo'lakcha, zamish ekan va upravleniye. Aha. Ye? Yashang, antiradarlari ham bor ekan o'rtoq. Nomi nima antiradarni? Haligindan emasmi, X ko'p? Yo'q, undan emas. Undan emas, bo'laman. Va hurmatli do'stlar, temir metan gaz balon, choq qismidan ko'rinish xotlari hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinish choqlari. Gap yo, pollarini ukam deganlarga, mana pollari, zapas balon, choklari, choklar. Narx qancha aka buni? 5600 deyapti, kamroq. Variantga bering. Bank bu. Boy aka mana choylarni tashkillashtirib, o'rtoqlar, musofirda yurganlar mana. Sog'inganlar, oylar, ko'k choy, qora choy. Variantga gaplashaylik buni aka. Ikkinchi olib qo'yamiz. Bankni nima deb qo'y? Bank qilib beramiz aka. 2.5 million bo'lsa, qo'yamiz, bank qilib chiqarib beramiz o'zlariga. Mashinaga barter qilsak-chi? Bo'laradi aka, Nexia 1, Nexia 2 bo'lsa, bu har xil. Ona bank yo'llar. Ye, akalar TQ'ga ham o'ynaveramiz ekan. Uni bankini deganlarga u voqo tomonlar ham so'rayapti. Beraveramizmi kelsa? Yo, voqoga bermaydi aka. Voqoga bermaydimi? Voqoga bermaydi. Bo'laveradi. Naqdga necha pulga bermaysiz aka? Sir bo'lmaydi. Eshitib ko'rdi aka. Eshitib ko'rdi o'zi. Toza, chista. Toza. Bermadingizmi aka? Endi endi qo'shilib qolsa. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 692. Aha. 2922. 2922 do'stlar aloqaga chiqdi. Haligi o'g'lim Meraka, pul tult qop ketibdi. O'g'lim Rossiyada 1700roq turibdi, bir oyga bering deganlarga. O'yoradi, uzoq bir oyga o'ynaveramiz. Do'stlar, uzoq bir oyga ajdaniyasini kelishilgan holatda gaplashamiz, telefon qilaverasiz. Va akamizdan o'rtoqlar yana bitta oq Nexia 1 mokri svet bor, hozir uni ham ko'rsataman. Boy aka, yilini aytchi buni. 2008. Do'stlar, Nexia 1 2008-yil oppoqdan ko'rsatmoqdaman. Ko'ringlar avtomashinaning holatini. Aka, kraskasi qanaqa buni? Qomnatdas bir 20-30% bor xolos. Chaqa chuqqas ketkizilgan, strash mudari yo'q. Oldi, orqa usetirlar. Butun uzunichi. O'zini kiradmi usetirini? Yurganichi. 300 mingdan oshiqroq. 300 mingdan jindek oshiqroq bo'laveradi. Motorlar aka, usetirlar radnoy, radiatorlari ham mana ko'rib turibsizlar holatini. Va del kurakilometr gidrolokan ekspress patrani ko'rishar. Qayerdagi mashina? Chetki ekan. Jerlik. Ha, generalni beramiz. Olgandan keyin aka. Xohlang generalni, xohlang o'tkazib oling, farqi yo'q o'rtoqlar. Bu generalni deb boshqa viloyatlarga ham beraverasin, voha voha ketaveradi. Gap yo'q. Mashinani konkretni kamchiligi bormi? Yo'q, minishga tayyor. Balonlar, ichki holatlari, parokkalar, kalpalarni ko'rish, hamda avtomashina signalizatsiyalari, ichki salonlar, o'rtoqlar, polik, linonim, chexol. Mana sizlarga torpeda kojining orqa tomon sidjeniya, patolog qismining holati, kojining chexol, rullar, mana sizlarga. Eshiklari, afshipka, ko'tarib tushirgich, upravleniy hamda stoyka holatlarini ko'rish va tom qismlarini ham ko'ryapsiz o'rtoqlar. Gap yo'q. Aka, sizlar so'ragansizlar, mashinalarini ko'rsatgan deganlarga choklar xudo xolasa yaxshi. Bunda hali ham o'sha o'tgan eshigini optik moldinglari va mana aka, orqa tomon kirlar va pastki qismlar. Yaxshi. Va ukajonim bagajni ko'rsatadigan bratlarga ja bo'lakcha o'rtoqlar mana chi xullar qilib qo'ygan orqa tomonga. Metani bor ekan deb qo'yaveraman. Metani kapron ekan o'rtoqlar. Mana sizlarga holati, pollarini ko'rinish holatlari. Balonlari, choklar. Muammo yo'q, portlasa yoniga ketadi. Chachib olmaydi. Yo, Anjonda voqea eshitdinglarmi aka? 2 kun bo'ldi. Qarochi bitta zapravkada turgan, Gentra turgan, Capro metan bo'lgan. Orqasini damas turgan aka. Ichida sho'pirib o'tirgan, hali o'chitga kutib turishadi. Davleniyani bosgan. To'ldir qiling degan. Gentraning orqasida Capro balon portlab turib, balon chiqib, damasini to'g'riga borganda, ashatda jon uzilgan damas sho'pirib. Ashunchun nihoyat o'xshar bo'ylar aka. Mana akalar orqa tomon choklar. Va ko'rayotgan obunachilarga ham bu gap taalluqli o'rtoqlar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Mashinani davleniyasini pastroq qilinglar, to'ldirmanglar iloji boricha. Narx qancha buni? 1600 deyapti, kami bu. Variantga bering shuni aka. Barter yo'llarichi. Bank. Devo bor, bank bor-a? Ha, devo bor, banki bor. Muammosiz. Muammosiz. Aytib o'tganimizdek, bir orajdan yaqib beraverasiz. Ha, bu ham to'g'ri. Gap yo'q. Bitan bir 37 larga aka mashina. Yo'q aka, 42 dan qaytdi hozi. Yo'q-a? Bo'laveradi aka, nomeringiz o'sha? O'rtoqlar, bunisi ham akamizdan va hurmatli do'stlar, Mokritsdan so'raganlarga mana sizlarga Nexia 2. Yila? 14-15. Kraskasichi? Hozi. Yurganichi? 206000 shunaqa. 106000 yurgan. Motorlar Sons Hybrid 62000 yurgan. Konditsioner, akkumulyator o'rtoqlar, gidravlika, patronka. Benzin neçte içi yaptı?
Benzin mi? Hı-hı. Bergezi çoradı o. Yaşayın. Bersen yeğmen de yanıdan mı bu? Ya, 106 deydi. 106 deydi? Hı. Nasıl yaşayın? 6 litreydi. 6 litreydi mi? 6 litreydi. Maçta kıydı kendi. Hı? Hadi. Hakir, yap yok. 8 tane asma, daha çok etmeye asma 3 kılık. General... Denli yolu 6 deydi. Hı. Gemlığa uzunca kışlantı yürüyordu ambası 7 deydi. Generalini bir asım? Yok, hakir, fakat aformit. Fakat aformit kılınadı. Balonlar kılınadı. Oldu sattı deyindi. Haa, uyarıyam bor. Bola uğradı. Vaftı maşayın içki salonları. Linonun, polik, senci kol kojini. Ana kadar rulları, içki toman, patologların konuş. Petnor ixtof kaçı boya ki? Hürmetli dostlar, kuryapsızlar, hafşipke ve nasıl kotarıp çürüşler, hem de bu toman konuş stoklar. Bu da vaya kadar bana kuryapsızlar. Aslında alayım bro, aftırayım, hani ortalar ve bu tamangı bana korunuşlar, çıkıp düşücüler. Mokrisiyetten ortalar ancak avtoritet ve öz davrıda yani rast davr sürgenen ortalar. Yani xolatı, avtomaşiyen orta tamangı korunuşu, benzin, zapas, balon, özünün köktü olası yenge, polları, avtomaşiyen korunuş polları hem de çap kısımlarını korunuşlar. Kura birazlar. Yaxşı. Boyakan, arka kanca bunu? 6-8. Variant ki yapmış şeyli. Bank beri oranımız. Maşın ki yaşay. Maşın ki barter çi. Barteren bol orada ki. Barteren bol orada. Barteren bol orada. Demo bu sefer. Nakit ki beri yanda kaldı mı aşna oğlanı? Bir mi geldiniz ne iş bu? Kime gelen yok, kime yok aşe. Kime gelen yok, kime yok. Kime yok. Kalıza açtı aşe. Kalıza açtı. Telefon numarası açtı mı? 91'li. Burası kırbır, kriyet kırbır. Kriyet kırbır. Aleyge malım var, koyun var, bırar oğuz var hemen. Yok, nakit ki yok. Mal koyu, oynamıyorum. Aker, alakıda çıkıyorlar. Bazar izlersen aken? Yaşayın aken. Yattı yaman bol iken sormasız. Alakıda çıkıyorlar orta ola. Böyle aken, bazar izlersin. Otor, Mokri Svet'ten eksikki. Neksi haber, nerede Stano Svet'in eksikki. Telefon kula verasızlar. Altılarga bir tane maşine? Yok. Hop aken. Dostlar, 2009 Neksi 2 soruganlarga. Pulum iken 4800 geliştir bir hemen de yaptı. Yürgeni kras kas kanada. Ha, az gün eşiği de bu. Ne olur ha? Oldu peçer. Bu sütüller rad mı? Maşlar şu turuşlar ne kemçiliği bu? Lakin doğru fena et oluyor. Kemçiliği yok. Bir çıkın mı? Hadi oy karopkalar gını gı. Hatta orada rastlatı yok mu? Yok yok. Rastlatı yok. Böyle olur. Orta olarak hidrolik antipriz, patranik korunuşları. Bu sütü rad mı ya ki? Rad mı? Özünü ki geçilme gen mi? Yok. Geçilme gen bu tamam korunuş patranikleri ben çok rahat. Dostlar gazları var. Temir metan mı? Temir metan. Hamda avtomaşinanın balon kısımları. İçki xolatlar kalpalarının korunuşu. Hem de avtomaşinanın bu tamamından korunuşları. Linonum, çim, koja, çihol, koja, bar, tarpeden uzak kısımları, orkodaması dünya patolog kısımlarının xolatı, eşikler ki. Afşipkiler, kotarışırış, bako upravleni, hem de manaslarga xolatı, stoyka korunuşları. Ve avtomaşinanın bu tamamından korunuşu xolatları. Yaxşı ortalama. Salonlarını koruyapsalar o fleşkeçeleri bile yapıyor. Generalni beramiz makam? Generalni beraveramiz o'rtoqlar, xohlasizlar o'tkazib olishinglar mumkin. Akam uni bo'ldi. O'zim tiqib qo'ydim. Orqa tomonda, hurmatli do'stlar, bagajlarni spoilerlar bor. Qayerdagi mashina? Aka? Qo'qon bo'y. Buvaydadan juda ko'p obunachilar bor. Boringlarga shukr o'rtoqlar, mana sizlarga holati va choq qismlari. Sizlar tomondan chiqibdi do'stlar, mana sizlarga. Zemlyaklar olib chiqibdi. Aha, pollar, zapas balon, kluch, pol qismlar hamda avtomashinaning chok qismlari va bu tomondan ko'rinishlari va bu yerdan ko'rinishlari. Boy aka narxi qancha endi buni? 4800 deyapti. Aka, 4800 kamini qilib beramiz. Variantga gaplashaylik buni aka. Variantga ham kelishaveramiz, mashinaga. Nechul puli bo'lsa? Mashinaga emas, variant. Masalan, 2000 oldindan berib qolgan uzib olishga to'rayganmi? Bank beramiz. Barter mashinaga almashtirsa bo'laveradi. Nahtga o'zga o'xshagan minarmon bratlar 40 ta beli sinmagani bor desa bitami aka mashina? O'zi o'radi-da. Bozor necha pul bo'ldi? 1 yarim. Bermadingizmi aka? O'zingiz aytgan narxdan 300 dollar tushib berdingiz xolosmi? Agar berib olgan taqdiringizda ham. 4 yarim bo'lsa berib olasiz. Qildim o'zi 4 yarim ming, to'g'risi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. Aha. 641. Aha. 6500. 6500. Yurgani qancha edi buni? 320. Aka bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, motorlari so'ng stramblyor avtomashinani kraskasi necha foiz aka? 50%. 50% bor. Usitlar almashgan. Shunaqami? O'ziniki qilinganmi? Yurgani qancha aka?
Yurgan 358. 358 ming yurgan o'rtoqlar, ko'rlar, podravnik holatlari, gazlar o'rnatilgan, motorlar suvonstirib yur. Mahmudjon aka. Gidravlika antipress podravnik ko'rinish holatlari hamda o'tomon ko'rinishlar mana bu yerchoqlari. Va hurmatli do'stlar, o'zbeklar. Aka motorda rasxod, qadimoy, korobka. Yaxshi. Balonlar yangi. Qayerdagi mashina aka? Aka ko'priydi. Generalni beramizmi? Beramiz o'rtoqlar, mana balon qismlari. Balonlar yangi ekan o'rtoqlar, ko'ryapsizlar. Kalpalarni ham ko'rinish holatlari, hamda avtomashinaning ichki salonlari. Rullar Spark rul, aha, Linonin, Chihon, Tarpedanovskiy qismlari, orqa tomon sijeniya, patologlarning ko'rinishlari, hamda tom qismlari joy-joyda. Va glavniysi shunaqa joylarini ko'rsatganligimizdagi mana. Ko'ryapsizlar akalar? Yaxshi. Mana sizlarga holati. Aha, pastki qismlarining ko'rinish holatlari ham joy-joyda. Aka, mashinada xudo xolasi kamchilik yo'q, a? Menishga tayyor. O'zi minib yurgan mashina. Va avtomashina mana akalar bu tomondan ko'rinishi. Sinlari, patologlari yaxshigina holatda. Ko'ringlar, ukam pulini kelishtirib beraman demoqda. Temir metan menimcha. Yo'q, Kapron aka o'rtoqlar, Kapron aka. Va bu tomon ko'rinishlari hamda bu holatlari ham yaxshi. Va bu tomondan ko'rinishlari yaxshigina holatda. Aka, narxi qancha buni? Bor aka, narxi necha pul? Ko'rmay so'rayapmiz. Aha, variant yo'llarichi. Qayerdan qilib beraveraman. Necha pul borga? 1.5 ming, 2 ming bo'lsa bo'ladi. 2 ming bo'lsa bo'ladi. 1.5 minggacha. Beramiz. Muddat qanaqa aka? Muddat shu 6 oyda aka. Bo'laveradi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Xo'p. Osomirlik 150 62 24. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, sağ olasiz. Hurmatli do'stlar, 1500 puli borga 6 oyga variantga gaplashib qo'ydik. Telefon qilaverasizlar, kelishilgan holat uka jon deb va naqdga 4000 kami bor. Alohida chiqinglar. 2 minut. 2015 hurmatli vatandoshlar, Gentra so'ragan bratlarga stalnoy svetda qancha narxi? Kraskasi qanaqa? Top toza. Qayerdagi mashina? Generalni berasizmi akam? Bo'laveradi. Yurganichi? 160 ming yurgan o'rtoqlar, balon qismlari, ichki holat, kalpalarning ko'rinishlari, hamda avtomashinaning ichki salonlari. Xudolasa pokiz o'rtoqlar, mana ko'rlarchi, luks ko'tarib chirgichlar, chihol, bar, mana Tarpedanovskiy qismlari, orqa tomon sijeniya, patologlarning ko'rinishi. Va eshiklar o'rtoqlar ko'rlar, afshipka ko'tarib chirgich, bakov upravleniya hamda stoyka holatlari. Tomini ham ko'ryapsizlar, hurmatli do'stlar, gap yo'q. Aka, petno rixtovkasichi? Petno rixtovka. Aka, yana tushganmi? 15 ekan aka bu. Va o'rtoqlar ko'rasizlar, 1.5 motor, gidravlika ko'rinishlari. Ha, nechinchi yilda? Antipress podravnik 15. Va gazlar o'rnatilgan. Aka, yurish turish qanaqa buni? Mashinada kamchilik yo'q. Mashinada kamchilik yo'q, akalar, yurish turishiga javob. Pokoleniya gazlar bilan hamda avtomashina ort tomonidan. Temir metan gaz balon, chok qismlarining ko'rinishlari va bu tomondan ham ko'rasizlar. Hamda avtomashinaning mana sizlarga zapas balon, kluch pollari joy-joyida. 9.5 ming kam bor deyapsiz aka. Variantga bering aka. Qo'qonli aka. Bank qilib beramiz. Bank qilib beramiz. Mashinaga batareya qilsak-chi almashtiring. Bo'laveradi. Bo'laveradi. 9.5 dan tushib beramiz. 9 pastda bitta mashina naqd. Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik 402 220. 20 20 o'rtoqlar aloqaga chiqinglar. Bozoringiz bersin aka. Hali bir oyga mingini berib turing ukam. Ajdani qilib beradigan akalar bor, yosh katta aka. Bir kelishuvamiz, molim bor, qo'yim bor. Bir haftaga. Aka, sog' bo'ling. Agar 98-yilgi mashina 3550 ga sotilibdi mana, tramvay motorlari bilan konditsionerlari ham bor ekan. Kraskasi qanaqa ekan boyga buni? Hozir qashib qo'ydi. 80. 20%. Qulluq bo'lsin olgan odamga. Faqat to'ylarga minsin, sotgan odam akalar yaxshi kunlarga pulini ishlatsin. Vidi yaxshi ekan mashina, ana akalar. 3550 gap yo'q. Ha, ketyapti o'rtoqlar avtomashina. Pratchka Nexia birni qo'shmay qo'ydingmi degan bratlarga 2004-yilgi oppoqdan ko'rsatyapman, ko'ryapsizlar aka. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraska oldi qanot eshigida bor. Oldi qanot eshigida bor. Yurganini so'ramay qo'ray o'rtoqlar, motorlar Sons Tramblor, Atlant akkumulyator, gidravlika antipress, podravniklari. Oldi pechatmi aka? Ha, pechat. Bu sitr radnoy. Ha. Bu sitr o'ziniki radnoy mana. Har ikki tomonga qarshi aka, ko'rsatib ko'ray sizlarga. Akalarimiz ko'p ishonmaydi mana. Ko'ryapsizlar aka. Va bu tomondan ko'rinish sitrlari mana. Holat. Aka, motorda rasxod, hadovoy, korobka zo'r. Mashinada kamchilik yo'q. Generalni berasizmi? Beraveraman. Generalni beramiz, xohlang o'tkazib oling.
Balon ko'rinishlari, ichki holatlar, barok yer, kalpalarning ko'rinishi. Hamda avtomashinaning salonlari. Mana sizlarga. Rullar Lacetti, sinchi hol, barlar, orqa tomon sidinya, patolog qismlarining ko'rinishi, tarpedan ustki qismlari, eshiklar akar, afshipka ko'tarib tushirgich upravleniya hamda tom qismlari. Qayerdagi mashina? Yaypan. Yaypandan ham juda ko'p akalarimiz bor, kommentariyaga yozib turadi ukam. Mana aka, va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinish holatlari. Gap yo'q, hurmatli do'stlar. Metan temirmi? Temir, ha? Va zapas balon, damkrat kluch pollar. Aha, yaxshi. Bu tomonidan ko'rinishlari joy-joy. Qani chok qismlarini biratishga deganlarga mana choklari, bu holat choklar. Narxi qancha ekan buni? 5000 dan oz yana shu yerda. Variantga berasizmi shuni? Barter qilsakchi mashinaga. To'rt atrofda bitamiz shtiriga. To'rgan deb pastdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li. 141. 37.7. Gap yo'q. Aka, bu birari menga yetmayroq turibdi. O'g'lim Rossiyada bir oyda uzoraman deydigan biratlarga ajdaniyaga. Shtirmi bu yog'i? Faqat naqdga do'rsizlar, shtirsangizlar bu yog'i bitib ketadi ekan. Bozoringiz bersin aka. Nexia birlar qimmat o'rtoqlar. Akalar, bismillahirrahmanirrahim. Sizlarga Qo'qon mashina bozoridan Damas narxlarini boshladik. Ko'rdinglar, 2014-yil ishlab chiqarilgan 340 ming yurgan avtomashina Damas 2. Balonlarga keladigan bo'lsak, akalar, 12 balon, mana parokkalari, balon holatlari yaxshigina. Kraskasini so'rasam, kraskasi ukan deb, o'ziniki radnoy. Atak bu yerda, bu yerda yixtopkalari bor. Mashinaning oldi, orqa pechat, suvagida, suvagi bu, kaltagi yo'q demoqda. Aka, qayerdagi mashina? Başka poşet koyduruyum. Aha, generalini veririz mi? Veririz öyle farklı yok. Generalini ötküzü alışı muamma olmadı. 340 bin yürgen, takpeden uzke kısımları. Bana hürmetli dostlar, barlar koşunni. Avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish holatlari. Patologlarini ham ko'rib turibsizlar. Aha, motorda rasxod. Hadavoy, karobka. Hamma joyida. Hamma joyida. Verxniy barlar koşunni. Aha, kolonkalarini ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi. Xo'p, mostachi boyaki ovoz mosti. Mustaya ham xudolasa ovozlari yo'q. Mana ko'rib turibsizlar avtomashinani. Stoyka holatlari ham joy-joyda. Shopur tomon eshiklari, afshipkalar, ko'tarib tushirgichlar, kolonka, torpedalar yaxshi. Benzinga yuramimi? Akalar, hozir so'rayman. Mana kimiz u tomonda turibdi mana sizlarga avtomashinaning chiqib tushish joylari. Yaxshi? Stoyka holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Hamda bu tomon ko'rinishi, tom qismlari ham joy-joyda. Bo'laveradi, ukajonim, pulini kelishtirib beraman deyapti, bemalol telefon qilishaversin. Avtomashinaning mana orqa tomonidan ko'rinish holatlari o'rtoqlar. Dokumentlari Liboyga bitadi. Xullas, mashinada konkretni minishga tayyor, kamchilik yo'q. Aha. Yaxshi. Qani mana sizlarga bol qismlarining ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinish holatlari, bu tomon chok qismlari yaxshi. Sinchi xol, verxniy barlar, kolonkalar joy-joyda. Agar kapot oxirgacha ochilmadi, shuni hisobiga ham o'rtoq, tepangi qismdan ko'rsatish ancha qiyinoq bo'ladi. Polini ko'rsatay, sirasi sizlarga mana pol qismlari yaxshigina. Yap yok. Narx qancha buni? Oz kam borsa, biz aytgan bo'lmaydi-yu. 6000 kamini qilib beramiz, kelishilgan holatda. Variant yo'llar gaplashamizmi aka? Variant mashinalar o'zingizlar. Mashinalaringiz. Yangisi nima yo, boshqa mashinami? Boshqalamiz. Boshqalasiz. Bo'laveradi. Bir necha ko'laman. Nexia 3. Qiziqib qoldingiz Nexia 3 ga. Ha, bir 50 million. Bir boyaki bir 50 lar atrofiga bitta mashina. Narxini ham minarmanman desa, 5300 shtiriga. 55 qilishdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. Aha. 135. Aha. 0484. Variantini nima deb qo'yib variantini? Variantni bilmayman, mashina olaman-da. Bo'ldi, xo'p. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, 5500 qilishdi, berilmayapti mashina. Narxi qancha aka buni? Narxi 1.5. Yilichi. 2005. 2005-yil ishlab chiqarilgan Damas 1, hurmatli do'stlar, narxini ham eshitdinglar. Kraskasidan gapiring. Kraskasi toza, mana endi Allah gana, gana sepilgen aşağıya. Aha. Bu bitin özü gana. Aha. Yemana arka kreğiler adamı 5 cm. Aha. Bol orada. Balonlar 12 balon. Orta olar köri hafızları halatını. İçki halat parokluya. Dokumentini kanaka biraz sakin. Ötüzü alınaydı. Bana orta olar salon kısmı. Linonun polo ki çıkıp şu cahdanın korunuş halatları. Stoyka halatları sizin çıxol. Yeşikler. Kojini afşivka, kotarıp çürgü çanaslarga, magnetofon. Orta mozidinya, stoyka afşivka, patologları. Joy joyda. Pol qismlarini ham ko'ryapsizlar. Yechilar shunga qilingan. Qayerdagi mashina bo'y ekan? Buveyda. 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 Va avtomashina mana sizlarga stoyka holatlari.
dokumentini Luboyga beraman deyapti. Aka texnik holati, motorda rasxod, xadavoy, korobka, mosta ovoz. Motor, korobka yaxshi, mosta 70-80 da 5-6% 70-80 da 5-6% ovozi bor. Bu avtomashina mening ort tomonidan ko'rinish holatlari, o'rtoqlar kelishilgan holatda beraman ekan deyapti. Qani ochingchaga bir ko'raylikchi. O'rtoqlar o'ng tomondan ko'rsatib, bu avtomashinani ko'rlarchi. Pol qismlarini birinchi o'rinda deganlarga mana pol qismlari, aha, yumshoq machalkalari bilan va bu tomondan ko'rinishlar. Yaxshi, chok. Gazi bor 65. Chok va avtomashinaning stoka holatlari. Gazi bor 65 talik. Benzin yuradi dedingizmi? Ana, hurmatli do'stlar, ko'ryapsizlar, ikki tomon stokalari joy-joyda yurish kerak. Narxi qancha aka buni? 4500 kami bor. Variantga bering shuni endi bir 22 da bir maza qilib minaylik. Aka, nech pul bo'lsa? 2000 bo'lsa yetadimi? 3000 bo'lsa? Ha. Naqd pulini aytib qo'ydingizmi? Aka, bir naqd deb aytsa kerak 3.5 lar atrofida. Tepasidami? Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik. 140. 80-44. Jigarlar aloqaga chiqinglar, kelishilgan holatda gaplashamiz. Barter yo'llarichi bor aka? Yo'q. Hop, sog' bo'ling. Jigarlar, navbatdagisi ham Damas 1 2004-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi yo'q, ham yo'q, joy do'kam deyapti. Ko'ringlar avtomashinani. Balon qismlari, ichki holat parokkalar, ko'rinish holatlari. Qayerdagi mashina? Mashina Suvoldan. Akalar, linonim, polik chiqib tushish joylari mana sizlarga choklari. Uch ko'prik tanagan mashina hamda stoka holatlari. Tom qismlari ko'rinish holatlari ham yaxshi. Yashiklar qop-qora ko'zimga afshibka va bu tomon ko'rinishlari. Aha, hamda avtomashina tarpedan o'zga qismlari. Orqa tomon patolok stoka afshibkalari joy-joyda. Endi rali beramizmi aka? Beraveramiz. Beraveramiz. Mashinada motorda rasxod, xadavoy, korobka. Musta ovoz bor. Yengil. Yengil ovoz bor. Bo'laveradi. Agar ko'rasizlar holatini avtomashina. Mana. Har doim chap tomonni ko'rsatmasa, o'ng tomonni ko'rsatdi. Sababi o'rtoqlar o'ng tomonda dvigatel ko'p bo'ladi. Ya'ni kirib yurgan bo'lsa, chiqib tushish joylari. Mana emindan o'sha tomon holatini ko'ringlar. Yaxshigina stoykalari ham. Aha. Yaxshi. Va bu tomondan ko'rinishlari. Patologlari, afshikalar, ichki holat, sidenya chexollari bo'ladi. Agar saharlabdan video qilamiz, shuni hisobiga ham salonning ichki qismi qorong'i ko'rinib qolishi mumkin. Aybga buyurmang sizlar. Qani ko'ramiz orqa tomondan nimalar deyapti mashina. Sizinchi hol kojinning stoykalari, afshikalari, patologlari, pol qismlari ham joy-joyda. Hamda avtomashina mana sizlarga. Chok, chok va bu tomon ko'rinish stoykalari. Yaxshigina holatda. Ha? Bu holatlar ham yaxshi o'rtada. Ko'rinasiz bu tomon stoykalari ham yaxshi. Bu aka narx qancha buni? 4.5 ming kam bor. Benzinga yuradi mashina? Yuradi. Yuradi. 4500 kam bor. Variant yo'llarini gaplashamizmi? Yo'q, yo'q. Yo'q. Mashinaga batter qilsak-chi? To'rda pastda bitami aka mashina? Bitmaydimi? Hurmatli do'stlar, eshitdinglar, turni pastda so'radim, ukam bitmaydi deyapti. Qashi. Menimcha atrofda bitadi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97lik. 501-33-40. Hali aka biror oyga yetmay qolgan joyga ma'lum bor, qo'yim bor, sotib olishga imkon bersangiz, biror 1000 ni qo'yib bering desa, gaplashamiz. Gaplashaveramiz. Bozoringiz bersin. Do'stlar, bir oy ajdaniyasi 1000 dollarini qilib beraveraman deyapti. Naqd ham kelishilgan holatda gaplashamiz. Navbatdagi avtomashinamiz 2010-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq, 262 ming yurgan avtomashina. Kraskasi oldi tomonda bor uka jonim deyapti, ko'rlar holatini. Balonlari 12 balon, kalpalarining ko'rinishlari yangi. Nimaga? Yo'q. Ko'rasizlar, tushgani ham yo'q menimcha. Linonim polik, sidenya, kojinni bar, tarpadan o'zga qismlari, sinchi hol. Aka ko'rasizlar, kojinni verxni barlar. Aka bu tirikchilikmi? O'zingizmi? Mo'yoradi. Stoyka afshibkalari, patolog qismlari joy-joyda. Va mana tarpedan o'zga qismlari. Chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari, stoykalari qayerdagi mashina aka? Dang'ara. Akalar, dang'araylar bo'lsa, bemalol kommentariyga yozinglar. Sizlardan chiqqan mashina, kelgan mashina. Mashina nima kamchilik bor aka hozir? Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Ovoz yo'q ularda. Ularda ovoz yo'q. Mustachi musta aka? Musta ovoz yo'q. Faqat motor Abdulliyevdi. Bo'ladi. Va mana aka, bu tomon ko'rinish holatlari hamda stoka holatlarini ko'rishingiz mumkin. Benzinga yuradi mashina aka? Benzinga yuradi, gazlari bor. 65 talik gaz balon. Avtomashinaning holati ana ko'raylikchi. Ort tomondan ko'rinishi. Sizning chexollar, stoykalar, afshikalar, kojinning patologlari hamda mana sizlarga chok qismlari ko'ryapsizlar. Bu tomon ko'rinish stoykalari ham yaxshigina.
Ha, holat o'rtoqlar. Va bu tomonni ham ko'rishingiz mumkin. Hamda avtomashina sizlarga ort tomondan stolkalari va patologlar, afshipkalari ko'rinishli pardalar tutilgan holati yaxshigina. Xo'p, qani akamizdan bir qator so'raymiz-da mana. Nech pul der ekan? Aka, narxi qancha buni? 5.5. Variant yo'llariga gaplashamizmi aka? Yo'q, ona variant yo'q. Mashinaga almashtirsak-chi, plus minusini gaplashib. Unisiga o'ylab ko'ramiz, mashinasiga qarab. O'rtoq, Lacetti, Passat bo'lsa, mayli bir xat xabarlashamiz ekan. Naqdga bitsa kerak bir 47-48 zar atrofida. Yo, undan baland. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Assalomu alaykum. Aha. 970. Aha. 8322. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling. Aka. Voy, uzr ekan. Aloqaga chiqdinglar. Mana sizlarga avtomashinaning holati. Kraskasi-chi? 50-50. Vatandoshlar, 2003-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Kraskasi 52-50 demoqda. Holati mana sizlarga. Balon qismlari 12 balon, ichki holatlari, kalpaklari joy-joyda. Bo'y aka, kaltagi bormi? Qayerdan udari bor buni? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Yengil aba ko'rilgan. Uyoq bu yoq ko'rilgan. Bo'laveradi. Mana aka, eshik holatlari. Aha, kojinni afrika bu tomon ko'rinishi, chiqib shu joylari, sizningcha xol, stolkalar ham joy-joyda. Ha, eshitdinglar o'rtoqlar. Tarpadan uskuk qismlari, barlar va bu tomondan ko'rinishlari yaxshi. Avtomashina patologlari joy-joyda. Mashinangiz endi yili bor ekan. Sal pulini kelishtirib berasiz. 3.5 dan o'tib beraman hozir. Yaqinda 20 ga kirat ekan. 3.5 dan o'tib berasiz. Bo'laveradi. Nima deyapti? Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Mustovozchi. Ozgina bor. Ozgina bor. Bo'laveradi. Eshitdinglar akalar. Ochib qo'yingchi. Pardalar tutilgan bu tomon, bu tomonlarga o'rtoqlar. Benzin yurmas ekan aka. Benzin yuradi. Benzinni ham yuratgan aka mana. Ko'rdinglar holatini? Stoyka holatlari ham joy-joyda va bu tomondan ko'rinish stoykalari, patologlari, sinchi qo'llari ham yaxshi. Xo'p. Ana bo'lmasa, mana aka, Pioneer. Verxni barlarga o'rnatilgan Pioneer kolonkalar. Xo'p, orqasini ming afsuski ocha olmaymiz. Sababi ko'ryapsizlar akalar, yaqin qo'yilgan mashina bir-biriga xalaqit beradi. Ko'rasizlar, hamma avtomashina mana. Bu tomondan ko'rinish ham qismlar. Ko'rlar holati. Benzinga yuradi, kolonkalari sizlarga podarok deyapti. Xudo xolasa pulini ham kelishtirib beraman ukam demoqda. Aka, narxini qancha dedingiz buni? 3.5 dan tushib beramiz. Variantga bering shuni aka. Yo'q. Pul zarilligi uchun olib chiqdim. Pul zarilmi? Pul zaril. Bir 26-27 sanayman deganga bitam mashina. Yo'q, 3000 tepasida gaplashamiz aka. 3200 savdo bo'ldi. Bo'ldi o'sha. Bermadingizmi shunga? Yo'q, yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 li. Aha. 989. Aha. 7599. Bo'laveradi. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, aloqaga chiqib o'rasizlar. Vatandoshlar, davom etamiz. 2010-yil ishlab chiqarilgan Maloshin svetdagi Damas 2 holat avtomashina mana sizlarga. Balonlari 12 ekan aka. Mana sizlarga tashqi ko'rinishi. Aka, kraskasi qanaqa buni? Bitta surmeshkida bor. O'ng tomon surmeshkida. O'ng tomonda, o'rtadagi eshigidami? Ha, o'rtadagi surmeshkida bor ekan kraska. Qolgan joyi toza. Linonim folik, sininchi xol, tarpidan uskuk qismlari mana sizlarga. Ichki holat salonlar, patologlari joy-joyda. Bu avtomashina mana sizlarga bu tomondan ko'rish. 168 000 yurgan. Qayerdagi mashina? Generalni berasizmi? Generalni beramiz. Xohlasa o'tkazib olaveradi. Kel mana sizlarga holati, stoykalari ham joy-joyda. Balon parokkalarining ichki holatlarini ko'rsatadiganlarga mana aka, yaxshigina. Aka, motorda rasxod. Qadavoy. Korobka. Mustovozchi. Mustema ovoz yo'q. Gap yo'q. Musta ham ovoz yo'q mana sizlarga holat aka. Binonim qilamiz ekan. Bu tomon stoykalari ham va bu holatlarning ko'rinishi mana holati. Hamda avtomashinaning tom qismlarini ko'ringlar deganlarga tom qismlari. Salonlarni ko'rib turibsiz o'rtoqlar. Yaxshigina holatda. Benzinga yuramizmi? Benzin. Aka, orqa tomondan ko'rinishi king tojlari bilan gap yo'q va avtomashinaning mana sizlarga holati. Bollarini ham spetsialni bizga tayyorlab qo'yibdi mana. Chista. Akkuratni. Va mana sizlarga holati, chok qismlari bu tomon ko'rinish choklari ham joy-joyda. Mana ko'ryapsizlar orqa tomon choklari, aha. Bu holatlari ham yaxshigina holatda. Benzinga yurmaydi? Ha? Benzinga yurmaydi. Yurmadi, kecha oldim mana aka. Narxi qancha aka buni? 5.3 million ozgina. Variantni gaplashaylik. Yo, varianti endi 10 kun uzoq bo'lmaydi, 15 kun bo'lsa bo'ladi. 15 kun. Ha. Bankga berasiz. Arzonroq berasiz ekanda. Bankga bersa 1.5 million pul bo'lsa qolgani chiqsa kerak-a?
Kur'an ha. Akan vaqtga bir 46larga bitam mashina sistirsa yemaysan. 49 olsa bo'lmay qoldi, endi ajlashib qoldi. 49 bermadi. Bermaysiz. Sizga gaplashamiz. Mashina burish qilyapti. Bo'laveradi. Men armonga bering unda bermaganingizga. Deparoq bo'lsin. Nomeringizni aytib qo'ying. 007 da. Aha. 21-22. Kodini ayting. 33. 33. Bozoringiz bersin akam. Barter yo'li nima deb qo'y, barterini. Bo'ladi. Bo'laveradi. Sog' bo'ling. Jigarlar, 2015 yildan Damas 2 oppoqdan ko'rsatmoqdaman. Ko'ringlar avtomashinaning holatini. Ballonlari 12, yurgani kraskasi qanaqa ekan? Toza. Top toza, yurganichi? 400 ming. 400 ming yurgan, 12 ballon, revolution va ichki holat parokiyalar. Hamda avtomashinaning mana sizlarga salonlari. Linonim qilamiz, poliga bor, sidinglar, tarpidan ostki qismlari va mana aka yurganini o'z ko'zlaringiz bilan ko'ringlar. Hamda avtomashinaning sidinglari patologlari hamda stoyka holatlari. Qayerdagi mashina aka? Oltariq. Generalni beramiz. Xohlasanglar o'tkazib olishinglar mumkin. Aha. Qanaqa bu? Motorda rasxod, xadavoy, korobka? Yo'q, unda yo'q. Mustovoz chaki? Ozgina. Ozgina bor. Ehtiyot bo'ling endi. Desam qo'shib qo'yibsiz. Ozgina bor, o'rtoqlar. Telefon qilaverasizlar. Mana sizlarga. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga. Holati choq qismlari o'rta eshikni ochyapman, ya'ni hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishlari. Patolog holatlari salonning ana ort tomonidan ko'rinish holatlari. Hamda avtomashinaning tom qismlari. Yaxshi. Xo'p, kraskasini qanaqa dedingiz aka? Top toza. Betno ritovkachi. Bir shapala betno mashina. Shu yerda o'rtoqlar betnosi bor deyapti. Atak avtomashina top toza va mana sizlarga ort tomonidan ko'rinish. Aka, polini qanday ko'rsatsam bo'ladi buni? Ahini ushlab turing, bitta kirib ko'rsatib oling. O'rtoqlar, mana polani sizlar uchun harakat qilyapman, ko'rsatib qo'yay. Mana sizlarga polalari xudo xolasa chist ozod. Hamda nargi stokilari ham ozod. Ko'ryapsizlar, akalar, mashinaning orqasi ochilmayapti. Iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Yaponiya aka. Benzin yuradi? Yuradi. Nechta pul narxi aka buni? 6200 dan tushib beramiz. 6200 dan tushib beramiz. Variantga beramiz. Beramiz. Necha puli bor? 2000 puli borga chiqqan? Yo'q, unaqa 2000 emas, 4000 puli bo'lsa. Bo'laveradi. Aka, bir naqdga necha pullarga berasiz endi? 53, 54 atrofida bitta mashina. 5000 lirga beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 390 30. Barter yo'llari uchun. Bartergan gaplashamiz. Bartergan gaplashamiz. Bozoringiz bersin akam. Rahmat, sog' bo'ling. Vatandoshlar, aloqaga chiqinglar. Barter yo'liga ham gaplashamiz. Mana sizlarga Damas 2. Vatandoshlar, davom etamiz. 96-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Rangi oppoq Damas 1. Qanaqa aka buni kraskalari? Polni sepilgan. Kaltagi bormi? Bitta bor. Qayerdagi mashina? Mashinada ekan-a? Mashina Marg'ilonda, ko'p hurmatli do'stlar, ko'raverasizlar. Ballonlari mana sizlarga 12 ballonlar, paroklari kiylar. Hamda avtomashinaning sidinchi xor, linonim polik, tarpidan ostki qismlari va salonlarini ko'rsatyapman. Stoka shipka patologlari, verxniy barlar kojini va kolonkaning o'rni. Tarpidan ostki qismini ko'rib turibsizlar. Hamda avtomashina bu tomonidan ko'rinishi. Kojini shipka. Yaxshi. Aha. Aka, texnik holati, motorda rasxod, xadavoy, korobka. Qolgan joyi yaxshimi? Rasxoti ham yo'q. Rasxoti ham yo'q, o'rtoqlar. Ochiladimi? Ichkari narigimi? Bo'laveradi. Ko'ringlar aka, avtomashinani oldidan yaxshigina kaltak bor aka, mashinadan ham bilinyapti aka. Bir tomonga qarab ketib qo'ygan. Va qani orqa tomonini bir ko'raylik chakalar. Menimcha bular baribir benzin yurmaydi. So'rashni hojati yo'q, orqa nasosida ishi bor akalar. Yaxshi, hamda avtomashinani bu tomon ko'rinishi chaqmaydi. Va bu holatlari ham yaxshi, stokalari joy-joyda. Sinchi xol, stoyka shipka, patologlari, kolonkalarini ham olib qo'ygan. Pol qismlari deganlarga mana aka, pol qismlari. Pol qismlari yorug'lari bor, chiliqlari ham bor. Xo'p, yaxshi. Orqa shpaklovka mana. Endi mashina yilgari eshigi o'rtalar, puli ham menimcha yengil bo'ladi, xudo xohlasa. Hamda o'rta eshiklarini ko'rsatay sizlarga. Mana sizlarga o'rta eshiklari. Aha, choq qismlari, bu tomon ko'rinish stokalari va avtomashinaning bu holatlari. İçki salonlar, stoyka shipkalar hamda salonning mana ort tomonidan ko'rinishlari, patologlari ham joy-joyda. Aka, narxi qancha buni? 32 million aka. 32 million kami bor. Variantga gaplashamizmi aka? Bular yarim puli bo'lsa, zo'rishga.
Yaplaşı öğrenmez mi? Yaplaşı öğrenmez mi? Eğer iki ay mahalle bir arayge variant yollarını yarım pulu bulsa yaplaşalımız diye yaptı. Telefon numarınızı ayıp koyun ya ki? 91. Aha. 846. 0411. Bazar konu koşunu gördün mü? Nerede kamada maşına gelin? Evet. Valla ki bazı aylığa versin. Sabah illa. Dostlar, halaga geçik arasılar. Hoda Allah'a sökeyim. Kereşilgen halatta yaplaşalımız diye baktı. En hafta maşına görünüş. Dostlar, navbatdagi avtomashina oppoqdan 2010-yil ishlab chiqarilgan balonlari charmxo 13-4 ta. Xudo xolasa, o'rtoqlar yaxshigina ekan. Petnullari bor deyapti. Yurgani hozir o'zim ko'rsataman sizlarga, avtomashinaning polnosti, ya'ni old qismi ko'rinishlari. Xo'p, salonlari, balonlarini ko'rsataylik akalar. Ko'ryapsizlar, tishlari yap yangi, paroklari, kiriklari, ana shunday holat. Bunda necha balon aytdim aka? Qayerdagi mashina? Buyurdi. Generalni beramizmi? Generalni beramiz, xohlang o'tkazib olaymiz. Mashina o'zimiz nomimizda. Linonimlar, poliklar, chiqib tushish joylari, sidechi xollar, tarpedan ostki qismlari, barlar ko'rinishi, orqa tomon, stoyka, afshubka, patologlari joy-joyda. Hamda avtomashina mana, eshiklari, afshubkalari. Dehqon mashinasi. Benzin yuran mashina? Aka motorda rasxod, hadovoy, korobka. Mustovozchi. Mustovoz yo'q. Minishga tayyor mashina. Tayyor. Nima o'tdi do'stlar? Sizlarga holati. Eshiklar ustidan ko'rinish. Pulchi. Ha, bu tomondan ham ko'rasizlar. Tom qismidan. Benzin yuradi dizmaki? Benzin yuradi. Gazlari bor, hurmatli do'stlar. Avtomashinaning mana orqa tomonidan ko'rinishlari. Ko'ringlarmi? Pollarini o'rgan deganlarga ko'rsataman sizlarga. Stoyka holatlari. Tepa qismini olib ko'rsatibsizlar. Salonning orqa tomoni ko'rinishi mana sizlarga. Stoyka afshubka, pollar sidinglar. Va chap tomon stoykalar. Xo'p, pollari glavniy sakyar pollari, nasarga pol qismlari. Ancha-muncha gullagan joylari bor, lekin ko'rasizlar holatini. Temir metan 65 talik gaz baloni. Xo'p, akamiz necha pul der ekanda, mana hozir so'raymiz o'rtoqlar. Boy aka, narx qancha buni? 5.5 kam. Variantga beramizmi? Yo'q, variant. Mashinaga bart tersh aka. Dedim ya, qilib beraveraman. Bugun Spark bo'lar, aloqaga chiqsa bo'laveradi. Necha Damas qilaman degan o'rtoqlarga telefon qila berasizlar. Aka, variantga bering shuni. Berilmaydimi? Naqdga oshna og'ayni qildimi? Necha pul qildi endi aka? 5 ta pastda bitsa kerak mashina. 5 atrofida. 5 ta atrofidami? Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. Aha. 415. 98-58. Hurmatli vatandoshlar, naqd gaplashamiz, Spark bolalarga barterini ham gaplashamiz. Aka, sog' bo'ling. Mozoringiz bersin.